Assalomu alaykum. Chorva O'zbekiston kanali obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari, akalarim, opalarim, hoji do'dayalarim. Mana jonivorlar, qarang. Olti bosh buqalarimiz bor sotuvda. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l tumanida. Доставка lari, Xudo xohlasa, bexijolat. Mana jonivorlar. Bularni qarang. Oltitalasi ham buqa. Oy kuniga keladigan bo'lsa, 15 kunlikdan 45 kunlikgacha jonivorlar. Mana bularni qarang, великан larni yotishini. Mana. Voy, joningdan ham buzoqlarni qarang. 15 kunlikdan 45 kunlikgacha ham kunlari. Kechqurun ustlarini ichib, dam olib, orom olib yotibdi akalarim. Hop, turinglar endi, bo'ldi, o'rtoqlar. Turinglar, ey, kelajak chempionlar mana. Tur, voy, o'ynonib ketdik. Mana jonivorlar, bularni qarang. Soniga 6 bosh. Manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l tumanida. Nomerlarimiz 99 kodi bilan 530 07 57, o'rtoqlar. Shu nomerda Telegram, WhatsApplarimiz bor, onlayn savdolarimiz bor. Заказ tushadi, mollar yetib boraveradi, Xudo xohlasa. Sigiringlarga qo'shsanglar bo'ladi, o'zini alohida boqsanglar bo'ladi. Mol boqaman degan odamga hammasiga tushiradi, Xudo xohlasa, o'rtoqlar. Mana jonivorlar. Hammasini bir-bir ham ko'rsataman. Juda великан ekan. 60 65 ekan quloq raqami. Unisini qarang. Mana jonivorlar. Unisiniki 60 25 ekan, mana 60 25 i. Mana jonivor, qarang. Juda tanijon hisob, baquvvat, отборный. Bunisi 60 42, eng kichkintoyimiz. Mana eng kichkintoyimiz. 60 42. Mana 60 65 i bunisi. Ha, qarang. Jonivor orqa oldilari zo'r. Turdiyu kepakni bosib yotibdilar bu yoq kishim. 60 58 ekan bunisi. Mana. Gibrid varianti. 60 35. Bularni плюс tarafi, shoxlarigacha ham kuydirib qo'yilgan, o'rtoqlar. Xudo xohlasa, bitta qo'ra qilib, maza qilib boqaverasizlar. Mana yeb ichayotgan narsasi, bedani maydasi kepayib turibdi. Hamma o'zidan kelib chiqib boqaveradi. Bunisi 60 25. Soniga 6 bosh, bir joyda hammasini man oldim degan akalarimga 12 million 300 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Tanlashga sal u yog'i, sal bu yog'i. Aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l tumanida. Bir dona oladigan opa singillarim ham, aka ukalarim ham aloqaga chiqaverasizlar. Qarang, buzoqni sifatini. Voy, jonivorlar. Hammamizni fermamizda shunaqalari ko'paysin. Boqib, sotib, daromad qilib, shulardan ko'paytirish hammamizga nasib qilsin, o'rtoqlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l tumanida. Nomerlarimiz 99 kodi bilan 530 07 57. Заказ tushadi, mollar yetib boraveradi. Qolganini borgandan keyin shofyordan beraverasizlar. Avvalosi kelib ko'rib olsanglar yanada yaxshi, o'rtoqlar. Mana jonivorlar, qarang, yeyishlarini. Xudo xohlasa. Oy kuniga keladigan bo'lsa, 15 kunlikdan 45 kunlikgacha. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'lasizlar. Bir-bir hammasini videolari bor. Yana aloqaga chiqsanglar, tashlab beraveramiz har birini videolarini. Yoki bitta mana shu yoqqa qarab yurg'izinglar shularni. Mana. Bunisi 60 25 mana. 60 25. Bunisi mana 60 58 ekan. Bunisi 60 49. Mana bunisi 60 65, mana bunisi. Bunisi 60 42. Bunisi 60 35. Soniga 6 bosh bo'ldi. Akalarim, birontasini bir ichib ichib ketgan, u yoq bu yoq tirjaygan, bukchagan, qiyshayib qolgan unaqasi yo'q. Borini borini etib yumshoq pullarda sotilaveradi unaqalari. Ha, jonivorlar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'lasizlar. Buzoq kerak bo'lsa, 24 ga 7, hafta, oy, yil 365 kun, Xudo xohlasa, xizmatinglardamiz. Buqachalarida bir joyda 12 million 300 ming so'mdan tanlashga sal u yog'i, sal bu yog'i, aloqaga chiqaverasizlar. 12 ta viloyatga доставка larimiz mutlaq tekin.